Diqqat, shoshilinch xabar. Tezda bilib oling. O'zbekistonda 1-iyundan boshlab qonunchilikda nimalar o'zgaradi? Tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonning qo'llari Ka'batullohning devorlarini ushlasin. Diqqat qiling. O'zbekistonda 2023-yil 1-iyundan boshlab qonunchilikda kuchga kiradigan va qonunchilikdagi boshqa o'zgarishlar haqida ma'lumot oling. Birinchi, barcha kutgan xabar. O'zbekistonda alkogol mahsulotlarining narxi oshadi. Ikkinchi, endilikda savdo-sotiqni tuni kun amalga oshirish mumkin bo'ladi. Uchinchi, vafot etgan harbiylarning oila a'zolariga qo'shimcha imtiyozlar beriladi. 4-chi, mahsulotlarni ishlab chiqarishda yashil sertifikatlar tizimi joriy etiladi. 5-chi, sud ekspertiza tashkilotlariga berilgan bojxona imtiyozlari bekor qilinadi. 6-chi, chaqaloqlarni fidyo tomonidan ro'yxatdan o'tkazish tibbiyot muassasalari orqali amalga oshiriladi.